10. sınıf coğrafya 11. mavzu Jahon mamlakatlarining urbanizatsiyasi. Qishloq va shaharlar aholining asosiy istiqomat manzillari hisoblanadi. Hozirgi davrda shaharlar har bir davlatning asosiy ishlab chiqarish, boshqaruv transport markazlariga aylanib borayotgan hech kimga sir emas. Insoniyat tarixida ilk shaharlarning paydo bo'lishi dehqonchilik va chorvachilik sohalari vakillarining o'zaro mahsulot ayirboshlash va markazlari bo'lgan bozorlar faoliyati bilan bog'liq. Qulay geografik o'ringa ega bo'lgan ushbu savdo hududlari keyinchalik hunarmand va savdogarlar yashash va mehnat qilish markazlariga aylandi. Faqat vaqt o'tishi bilan yirik mulk egalari yashovchi katta karvon yo'llarida qulay joylashgan aholi manzilgohlari ham shaharlarga aylana boshladi. Ishlab chiqarish sohalarining rivojlanishi, ayniqsa sanoat inqilobining yuz berishi, zamonaviy transport yo'llarining barpo etilishi jahonda shaharlar sonining keskin ortishiga sababchi bo'ldi. Agar qadimiy davrlarda shaharlar paydo bo'lishi asosan qulay geografik o'rin, tabiiy sharoit bilan bog'liq bo'lgan bo'lsa, keyingi vaqtlarda yangi ma'dan konlarining ochilishi, sanoat korxonalari va transport yo'llarining qurilishi, turizm va xizmat ko'rsatish sohalarining rivojlanishi kabilar shahar hosil qiluvchi asosiy omillarga aylandi. Shaharga mos xos turmush tarzi ko'plab insonlarni o'ziga jalb qiladi va ular
Rossiya, Qozog'iston va jahonning boshqa ko'plab davlatlarida mineral resurslar zaxirasi tugaganligi, ishlab chiqarish korxonalari yopilishi, ekologik holat keskinlashganligi bois aholisi butunligicha yoki juda katta qismi ko'chib ketgan, chin ma'noda o'lik shaharlarga aylangan mono shaharlar mavjud. Urbanizatsiya jarayoni natijasida nafaqat shaharlar va shahar aholi soni ortadi, balki shahar manzilgohlari maydoni ham kengayish yuz beradi. Shahar hududlari kengayish natijasida shahar agglomeratsiyalari va megalopolislar vujudga kelgan. Shahar agglomeratsiyalari bir markazli, monosentrik va ko'p markazli, polisentrik bo'lishi mumkin. Tokio, Yokogama aholi soni 37.8 million kishi. Jakarta 30.5 million kishi, Delhi 25 million kishi, Manila 24.1 million kishi, Seul Incheon 23.5 million kishi jahonning eng yirik agglomeratsiyalari hisoblanadi. Jahondagi megalopolislardan eng yiriklari sirasiga AQShdagi shimoliy sharqiy ko'l bo'yi Tinch va okean bo'yi, Buyuk Britaniyada Ingliz, Yaponiyada Takaido hamda Niderlandiya, Germaniya, Belgiya va Fransiya hududlarida shakllangan Ren megalopolislari kiradi. E'tiboringiz uchun rahmat.